Nexia 1 avtomobili sotiladi. Kraskasi toza. 2001-yil ishlab chiqarilgan. Sonus. Metan gaz o'rnatilgan. Metan nechtalik aka? 100 talik metan o'rnatilgan. Gaz balon. Xo'p, akkumulyatori yangi. Eksport variant ekan. Kraskas toza deyilyapti, hech qanday kraskasi yo'q ekan. Balonlari yangi. Salon super emas, prostoy. Audio sistemasi ham radnoy turibdi, faqat fleshka. Fleshka qo'yiladigan tayyorlangan. Hech narsa qilinmagan. Ya'ni qo'shimcha turibdi. Probega 200, ya hozir oldidan ko'ramiz. 200 mi, 300 mi? Ha, 274 000 kilometr yozilgan probegi. Faqat naqdga. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'lgan yo'qmi aka? Yo'q, hali bo'lmadi. Bo'lgan yo'q. Kelishtiriladi. 55 aytilyapti. Faqat naqdga. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 233. 233. 20 88. 20 88.